Oq oydin kechalar. Bolaligimni eslasam, iliq yoz kechalari ko'z oldimga keladi. Hovlimizda bir tup bodom bo'lardi. Erta bahorda qiyg'os gullardi-yu, hech meva tugmasdi. Onam bodom yolg'iz bo'lgani uchun meva qilmaydi deb tushuntirardi. Shu bodom tagida supa bor edi. Kun botishi bilan onam hovliga kuloblatib suv separ, kuni bo'yi oftobda qizigan yer hidi supa oldidagi rayhonlar isiga qo'shilib, ajib bir tarovat taratar. Atrof jimjit bo'lib qolardi. Keyin yirik-yirik yulduzlar bilan to'lgan osmonga tillaqoshdek ingichka oy sizib chiqardi. Oyim oyga tikilib turib, ohista pichirlar edi. Oymamaxon hulla hulla, qanotlari tilla tilla, subhanalloh sizga umr bersin bizga. Shunday deb boshimni silardi. Oymomo esa bu sehrli qo'shiqni yana bir eshitgisi kelgandek muallaq to'xtab qolar. Yulduzlar o'ychan ko'zlarini tikib muloyim boqib turishar. Onam ertak aytardi. Toshlar orasiga kirib g'oyib bo'lgan baxtsiz qizcha yig'lab-yig'lab qo'shiq aytardi. Ochil-ochil oq toshlara, men onamni ko'rayina, diydoriga to'yayina. Men osmondan yulduzimni tanladim, qarang oyi, yetti og'ayni orasidagi eng yorug' yulduz meniki. Mayli o'g'lim, o'sha yulduz seniki. Anavi to'rtinchisi esa meniki. Nega oyi, to'rtinchisi eng kichkina yulduz-ku? Shuning uchun ham meniki. To'rtinchi yulduz yetimcha yulduz. Ko'rdingmi bolam, yaxshi o'smay qolgan. Yetimlarga esa rahm qilish kerak. Yulduzlar sirli ko'z qisishar, tillaqoshdek ingichka oy sirli mo'ralar, shabada sirli shivirlardi. Sadrayxonlar bilan tuproq sirli hid taratar, osmon ham, yer ham sirlarga to'la edi. Goho-goho osmonda birdan yulduz uchib qolardi. Hozirgina yonib turgan yulduz to'satdan lop etardi-yu, ingichka nurli iz qoldirib g'oyib bo'lardi. Onam cho'chib tushardi. Essiz bir bechoraning joni uzildi-ya. Yuragim shu etib onamning pinjiga kirardi. Ishqilib boshqa yulduz uchmasin. Ha, bolaligimni eslasam, iliq yoz kechalari ko'z oldimga keladi. Bilmadim, ehtimol o'sha oq oydin kechalarda onam ilk bor qo'limga qalam tutqazgandir. Yulduz to'la osmonga tikilaman. Ehtimol osmondagi eng yorqin yulduzlar onalarning jonidir. Ehtimol onalarning so'ngan yulduzlari birlashib quyoshga aylangandir. Oftobni ona deyishlari ehtimol shundandir.